Assalomu alaykum, azizlar. Sizlarga Befre kompaniyasi haqida ma'lumot bermoqchiman. Bu kompaniyada siz faqat bir marotaba biznes joy sotib olasiz va sizning ishingiz odam chaqirish. Ikkita odam chaqirsangiz 150 dollar, uchta odam chaqirsangiz 300 dollar, to'rtta odam chaqirsangiz 450 dollar sizning balansingizda ko'rinadi. Marhamat, bemalol o'zingiz yechib olishingiz mumkin kartangizga. Bunda o'rgatishlik bepul. Telegram sozlamalari, TikTok, Instagram, YouTube sozlamalari to'liq bepul o'rgatiladi va bilmagan narsalar ham xolis o'rgatiladi. Qiziqmi? Marhamat. Profilimda telefon raqamim, Telegram личка m bor. Men bilan bog'laning, noldan hammasini o'rgatamiz.